Toshkent shahri xaritasida yana bir yangi nuqta paydo bo'ladi. Gap shundaki, turk oshxonasi bilan tanilgan Koshibashi restorani yaqin kunlarda poytaxtimiz aholisi va mehmonlariga o'z eshiklarini ochadi. U yerda har bir inson an'anaviy turk oshxonasi olamiga sho'ng'ishi, mazali taomlarni tatib ko'rishi hamda o'zini buyuk madaniyatning bir qismi sifatida his qilib ko'rishi mumkin bo'ladi. Bugungi kunda Koshibashi restorani Bahrayndan Ozarbayjongacha, Saudiya Arabistoni, Qatar kabi 6 xil davlatning gastronomik dunyosini zabt etib kelmoqda. Yaqin kunlar ichida restoran Toshkentda o'z faoliyatini boshlaydi. Xo'sh, mazkur restoran boshqa turk oshxonalaridan nimasi bilan farq qiladi? Koshibashi restoranining o'ziga yarasha shiori bor, ya'ni har bir taomda o'ziga xos lazzat, o'ziga xoslik va o'ziga xos taqdim etish madaniyati mavjud. Ya'ni biz restoranimizga kelish kutilayotgan mehmonlarimizga har bir taqdim etilgan menyuda, har bir taqdim etilgan taomda yoki har bir taqdim etilgan shirinlikda o'ziga xos lazzatni va takrorlanmas quvonchni berishga harakat qilamiz. Shunisi bilan alohida ahamiyatga ega. Taomlarning o'ziga xos ta'mi, betakror atmosfera va xodimlarning sifatli xizmat ko'rsatishi bir necha bor xalqaro e'tirofga sazovor bo'lgan. 1995-yildan beri restoran zamonaviy hamda turk milliy taomlari bilan turli avlodlarni xursand qilib kelmoqda. Restoran butun dunyo madaniyati uchun tarixiy ahamiyatga ega Adana va Tarsus shaharlari oshxonasini taqdim etadi. Endilikda haqiqiy turk taomlaridan bahramand bo'lish uchun poytaxtimizning qoq markazi, ya'ni Tashkent City Bulvar majmuasida joylashgan Koshibashi restorani tashrif buyurishning o'zi kifoya. Bu proyektimizni joylashishi to'g'risida juda ko'p bosh qotirdik. Bu proyektga mas'ul xodimlar bilan, mas'ul rahbarlar bilan juda ko'p Toshkentdagi juda ko'p joylarni kezdik, ko'rdik. O'ziga yarasha foydali yoki ma'qul ko'rilmagan joylari bo'ldi, lekin eng jiddiy, eng eksklyuziv, eng takrorlanmas proyektlardan biri, betakror desak ham bo'ladi, Bulvar proyekti Toshkent City'dagi. Bu joyni birinchi marta ko'rsatishgandayoq bizga aynan shu joy bizga kerak ekanligini his qildik va eng birinchi proyektimiz shahrimizning eng chiroyli, eng o'ziga xos joylardan biri bo'lmuş Bulvarda ochilyapti. Shunday qilib Koshibashi mehmonlar uchun ko'plab yoqimli sovg'alar tayyorlab qo'ygan. Bundan tashqari, mutasaddilarning so'zlariga ko'ra, restoran O'zbekistonning boshqa hududlarida ham turk oshxonasi madaniyatini rivojlantiradi. Yaqin oylarda Toshkentning boshqa nuqtalarida ham va balki viloyatlarda ham bu restoranimiz tarmog'ini kengaytirish va hammani bahramand qilish ko'zda tutilgan. O'z navbatida Koshibashi jamoasi barchani gastronomik sayohatga chorlab qoladi.